Kuni bo'yi mashinada yurganingizda bel va bo'yinlarda noqulaylik bormi? Ha. Kun issiq, siz esa tik oyoqda ko'p yurasizmi? Ha. Suyaklardagi charchoqlar sizni ko'p yo'qlab turibdimi? Ha, shunaqa. Unda oxirigacha ko'ring. Sizga Arka Mebel markazidan ajoyib taklif. Iris brendidan kun davomida tanada yig'ilgan charchoqni chiqarish, butun tana bo'ylab qon aylanishini yaxshilashga yordam beradigan Kanada massaj kreslolari. Kreslolar ko'plab funksiyalarda massaj qilishga mo'ljallangan. Uy sharoitida bo'yin, qo'l, oyoq, bel va boshqa tana qismlariga mukammal massaj effektini kundalik his qilish imkoniyati. Shuningdek, kreslolar bo'g'im va mushaklarni bo'shashtirib, umumiy holatni yaxshilashga yordam beradi va qandli diabet bilan yashovchilar uchun qon aylanishini faollashtirishga ko'maklashadi. Boshqaruv panellari sizga kreslolardan osongina istalgan funksiyada foydalanishga yordam beradi. Ming marta eshitgandan bir marta ko'rgan yaxshi. To'liq ma'lumot va buyurtma uchun kommentariyaga plyus qoldiring. Biz siz bilan bog'lanamiz.